Voy. O'sha 5 tasini skladga taxlab turinglar. Bir pas turib boraman yana. Keyin hozir o'zim qo'yaraman. Uf, voy tavba. Ha, ona nima qilyapsiz? Hech shu ninadan ip o'tkazolmayapman deb bolam, ko'zim o'tmayapti. Qiynalib ketdim. Hozir men o'zim o'tkazib beraman. Ha, onam, ha, onam, qani beringchi. Oson-ku, oson. Uf. Voy, ko'zlarim og'rib, qamashib ketdi. O'tkazolmadim. Hozir mana. Hozir mana qani. 1 2 3. Voy, o'tmayaptimi? Ko'zim o'tmadi, meni ham. Qani ochkingiz taqib ko'ringchi. O'tmadimga bola. Qani, yarashdimi? Ha, yarashdi. Zora. Adasi o'tkazib beraymi? Ishingni qil. Xo'p. O'zimiz o'tkazamiz, a? Hozir mana. 1 2 Ana! Ana! Mana bo'ldi. Voy, baraka top bolam, rahmat. Qanday o'g'lingiz bor, ha? Siz o'tirib turing, onam. Men hozir. Bismillahirrohmanirrohim. Adasi, rostdan o'tkaza olmadingizmi hozir? Atiydan qildim. Nimaga unaqa qildingiz? Onam qarib qopdilar. Ko'ngillariga tegmasin deb qildim. Ko'zimni nuri sandirdilar. Hech tushunmas ekanman.